Faqat путёвка sine 100 000 so'm to'lanadi, qolgan hammasi bepul. Salom, bolalar. Men Yangibozor tumani Hamdo'stlik mahallasidan kelganmiz. Shu davo klinikasini eshitib, ajoyib ekan, hamma sharoitlari, fizioterapiyalari, 10 turdan nariroq fizioterapiyalari bor, hammasi bepul. O'qil dorilarini vaqtida uradi, fizioterapiyalarni vaqtida qiladi, ikki mahal ovqat bilan ta'minlaydilar, kechasi ham vrachlar дежурство da turadi, qarab turadi. Shu yerda yaxshi dam olib, davolanib turibmiz. Razisiz hay xodimlarimdan? Rozimiz, yaxshi. Hech kim sizdan ortiqcha pul so'ramadi. Kunlik Yo'q. to'lov, Yo'q, ortiqcha to'plari uchun yo'q, ortiqcha to'laysiz, pul yotgan kuningizda to'laysiz deb. Yo'q, ortiqcha pul so'ramaydi. Yaxshi neta fizioterapiyalarni minutlarni yaxshi yaxshi qiladi hammasi, unda ortiqcha pul so'ralmaydi. Ovqatingizga, kunlik to'lovingizga pul so'ragan odam bo'ldimi Yo'q, biza yo'q. tomonidan, xodimlarimiz tomonidan, Yo'q. rahbariyat tomonidan? Yo'q. Yotdingiz, 200 ming so'm berasiz kuningizga, bir 100 ming so'm berasiz deb. Yo'q, faqat путёвка sine 100 000 so'm to'lanadi, qolgan hammasi bepul. Sharoitlari yaxshi, ozoda, shinam, yomon iflos emas yo bir chang emas, postellar ham, hamma sharoitlari toza, yaxshi.